Tracker 2 avtomobiliga 63 talik gaz balon установка qilib beradi. Qanday joylashadi deb so'ragan akalarimiz uchun eksklyuziv обзор ni qilib o'tamiz. Xudo xolasa, joyiga чётко tushadi. O'zini полик ini joyiga qo'ysangiz ham, xudo xolasa, ko'tarilib qolmaydi. Endi hozir bu akanikini uzun bolt qotirib qo'ydik. Запаска sini ham, xudo xolasa, ustiga yig'ib beramiz. Old qismiga kapotni ochib yuboring, original jihozlari bilan 4-поколение установка qilib berildi. Qo'yilgan jihozlar bilan bitta tanishtirib o'tamiz. Xo'p, блок управления miz Stak Gofas 200, original Polshaniki. Электросистема, mat-датчик, suv датчик, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz maksimal darajada gazni yaxshi yetkazib berish uchun, xo'p, высокоскоростной Adax форсунка, original Nordic reduktorlari bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmat kerak bo'lsa, Guliston metan propan gaz установка xizmatiga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga metan propan gaz установка xizmati mavjud. Bu komplektatsiyani narx kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyada plyus belgisini qoldiring, biz sizga albatta javob yozib o'tamiz.